Assalomu alaykum. Mani kvartiram 3 xonali kvartira. Massiv Algoritm. Chilonzor rayon. Bisyor to'yxonani orqasida orientir. Transportlar ham yaxshi. Bu yerda atrofida o'sha korzinkalar bor, oziq-ovqat magazinlari bor, kafelar bor, остановка lar bor. Hamma qulayliklarga ega. Hop, kelib ko'rishinglar mumkin. 5 etajli uyi, 5-etaji. Hop. Mana 3 xonali 3 xonali kvartira. Hop, 3 xonali kvartiramizni bitta katta xonasini mana ijaraga beryapmiz. Bu yerda mana shkaflari bor, gilamlari, o'rin ko'rpasi bor, sharoiti. Hop. Endi bu yoqqa chiqsak, mana hojatxonasi mana. Hop, hammomlari. Bu yoqda mana oshxonasi. Oshxonada mana, hop, холодильник bor, televizor, idish tovoqlari bor. 2 ga 6 balkoni bor. Qizlarni, ayollarni qo'yamiz. Oyiga 700 ming so'mdan. Коммунальный lar ichida.